Aqlli yo ahmoq bo'lar do'ngalak boshi. Yashang. Odamlar bor hayotda o'z o'rni uchun yashar. Odamlar bor ishkambadek qorni uchun yashar. Odamlar bor suv ichib ham ko'kartirar bog'. Odamlar bor bol ichib ham o'rolmas yantoq. Odamlar bor oftob deysan qo'lni berganda. Odamlar bor bulut deysan mashoq terganda. Odamlar bor g'amingni yeb qarta tuzlaydi. Odamlar bor shamoliga daryo muzlaydi. Odamlar bor bir gap bilan bo'yab qo'yadi. Odamlar bor yiqilganni suyab qo'yadi. Odamlar bor na'ra urmay mardlik qilarkan. Odamlar bor dardsizni ham dardli qilarkan. Odamlar bor vazmin otning beli sinsa ham, odamlar bor pishqiradi, xachir minsa ham. Odamlar bor jon oshnosi, amaling bir pul. Odamlar bor pul oshnosi, voz kechar bir kun. Odamlar bor begona-yu ulug' zot kabi. Odamlar bor qarindosh u yekkiyot kabi. Odamlar bor oq sut bergan, na ilik sut bergan. Odamlar bor na o't bergan va na tut bergan. Odamlar bor bo'rini ham o'rgatar qo'lga. Odamlar bor o'z bolasin sololmas yo'lga. Odamlar bor ko'rko'z bo'lib patkilam to'qir. Odamlar bor ko'zli bo'lib ko'zingni cho'qir. Odamlar bor doim tayyor istiqbolingga. Odamlar bor go'ringda ham qo'ymas holingga. Odamlar bor olg'a bayroq ko'tarib borar. Odamlar bor osh pishganda yo'talib borar. Odamlar bor maqsad uchun bo'lar fidoyi. Odamlar bor jannat uchun qilar xudoyi. Odamlar bor butun umri falsafa g'oya. Odamlar bor butun umri safsatda soya. Odamlar bor, odamlar bor to'rfa odamlar. Axir bitta bog'da bitur ming xil bodamlar. Odamlar, ey yashang, baraka toping.